Sadaqa beringlar. Opa, sadaqa bering. Voy, naqd pulim yo'q edi, bo'lmasa yordam berardim. Naqd pulingiz bo'lmasa klikdan tashlab bersangiz ham bo'ladi. Voy, menda kliki yo'q edi, bo'lmasam tashlab berardim. Kartangiz yoningizdami? Ha, kartam yonimda. Terminalim bor, terminaldan yechib ola olayman. Uf, qo'ymadingiz, qo'ymadingiz, men mana bundan yechib oling. Mana opa. Men chekingizni oling. Siz hali chek ham berasizmi? Skaner qilsangiz keshbek beradi sizga. Voy, men sizga 20 ming bermoqchi edim. Ne 50 ming yechib oldingiz? 20 ming sadaqaga, 30 ming soliqqa. Men ham soliq to'layman, joy pulim bor, arendam bor. O'shanga yechib oldim 50 ming. Vaqtli rioya etmaysizmi? Qanaqa soliq, qanaqa to'lov? Hozir to'xtab turing, haydovchim telefon qilyapti. E, sizni hali haydovchingiz ham bormi? Alo. Ha, keldingmi? Bo'ldi, hozir 1 minut. Xo'jayin bo'ldingizmi? Anta o'quvchilar sizni kutib qoldi. Ha, mana buni o'sha. Ha, men o'zi biznes bo'yicha dars beraman, o'quvchilarim bor. Bu meni prosta qo'shimcha ishimda. Haydovchim bo'ladi bu bola. Ketdi. Hatto gadoyi ham haydovchisi bor. Men hali ham avtobus yuribman. Ha.